Çıkardaklarga. Nima bo'ldi ekan, chiqardaklarga. Bosh prokuratura 7-oktyabr kuni Guliston shahrida yuz bergan portlash bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilganini ma'lum qilgan. 7-oktyabr kuni erta tongda shahardagi Alpomish sport majmuasida tashkil etilgan COVID-19 infeksiyasiga gumon qilingan va kasallangan bemorlarga tibbiy yordam ko'rsatish, saralash va taqsimlash markazida kislorod baloni portlagani to'g'risida xabar berilgan edi. Mahalliy nashrlar portlash zarba ortidan bir necha chaqirim maydondagi binolar zarar ko'rgani, kislorod balonlari bo'laklari shaharning turli burchaklariga qadar uchib borgani haqida yozgan. Favqulodda vaziyatlar vazirligi portlash oqibatida bir inson tan jarohati olganini xabar qilgan. Biroq ayrim ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari holatning boshqa jihatiga e'tibor qaratganlar. Telegramdagi Chorshanba kanali muallifi mazkur portlash viloyatdagi asl koronavirus holatini oshkor qilib qo'ygan bo'lishi mumkinligiga ishora qilgan. Kanalda e'lon qilingan postda Favqulodda vaziyatlar vazirligi Sirdaryo viloyati boshqarmasi matbuot xizmati rahbari Behzod Hamroyev sevimli telekanaliga bergan intervyusida portlash vaqtida ushbu markazda 403 nafar bemor va 50 dan ortiq tibbiyot xodimlari bo'lganini ma'lum qilgani. Ammo Sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotda 6-oktyabr soat 23:30 holatiga ko'ra butun viloyat bo'ylab 72 nafar koronavirus bemori davolanayotgani aytilgani haqida yozilgan. So'nggi vaqtlarda O'zbekiston jamoatchiligining rasmiy koronavirus statistikasiga nisbatan ishonchsizlik kayfiyati kuzatilmoqda. Xususan 6-oktyabr kuni Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi direktori Akmal Burxonov Samarqand viloyati misolida koronavirus bilan bog'liq statistika noto'g'ri ko'rsatilayotganini bildirgan edi. O'sha COVIDni statistikasi mana hamma aytibdi noto'g'ri. Men birgina misol keltiraman. Bugun 5-oktyabr 23:30 holatiga Samarqand viloyatida 2160 ta qayd etilgan, 2017 tasi sog'aygan degan. Ya'ni bugungi kunda 143 kishi kasal degan. Bizning ma'lumotimizga ko'ra, bugungi kunda Samarqandda shifoxonada davolanayotgan bemorlar soni 1155 ta. Nima kerak bor 10 barobar kamaytirish. Shuningdek, Burxonov boshqa viloyatlarda ham ayni hol mavjud ekanini qo'shimcha qilgan. 7-oktyabr kuni Sog'liqni saqlash vazirligi Burxonovning ushbu ta'kidlarga nisbatan raddiya e'lon qilgan. Koronavirus bilan bog'liq statistik raqamlarni yashirishdan manfaatdor emasligini ta'kidlagan vazirlik, koronavirus statistikasiga maxsus laborator tibbiy tekshiruvlar orqali kasalligi tasdiqlangan bemorlargina kiritilishini ma'lum qilgan. Ayrim simptomlar mavjud bo'lib, koronavirusga gumon qilingan, lekin infeksiya tasdiqlanmagan. Shuningdek, pnevmoniya yoki o'tkir respirator infeksiyasiga chalingan yoki ularga gumon qilingan bemorlar tabiiyki umumiy rasmiy statistikada hisobga olinmaydi. Bundan tashqari 7-oktyabr kuni Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligining o'zi ham Akmal Burxonovning so'zlarini bilvosita rad etuvchi bayonot e'lon qilgan. Agentlik o'rganishlar ortidan Samarqand viloyatida 7-oktyabr holatiga ko'ra 136 nafar bemor COVID-19, qolgan bemorlar esa ORVI, pnevmoniya va boshqa kasallik belgilari bilan davolanayotgani aniqlanganini bildirgan. 6-oktyabr kuni o'tgan matbuot anjumanida Akmal Burxonov amaldorlar va ularning oila a'zolari hamda yaqin qarindoshlari 2021 yildan boshlab daromad va mulklari to'g'risida majburiy deklaratsiya to'ldirishini ham ma'lum qilgan. Oylik oladigan, davlat byudjetidan pul oladigan barcha davlat xizmatchilari deklaratsiyalanishi kerak. Mol-mulki va uning xarajatlari va daromadlari barchasi. Davlat rahbaridan tortib qo'pol qilib aytganda hukumat rahbari, sudyalar, prokurorlar, hokimlar, mahalliy hokimiyat, o'sha vazirlik idoralarining rahbarlari, boshqarma boshliqlari, bo'lim boshliqlari, lekin bosqichma-bosqich. Akmal Burxonov tez kunlarda davlat xizmatchilarining daromadlarini deklaratsiya qilish to'g'risidagi qonun loyihasi jamoatchilik muhokamasiga qo'yilishini qo'shimcha qilgan. 8-oktyabr kuni yashirin iqtisodiyotni keskin qisqartirish chora-tadbirlari to'g'risida prezident farmoni loyihasi jamoatchilik muhokamasiga qo'yildi. Ushbu farmon bilan jismoniy shaxslarning kirakashlik bilan shug'ullanishiga ruxsat berish rejalanmoqda. Mazkur masala jamoatchilik faollari tomonidan so'nggi yillarda bot-bot ko'tarib kelinayotgan edi.
Farmon loyihasida jismoniy shaxslarga o'zini o'zi band qilgan shaxslar sifatida haydovchini ham hisobga olgan holda 5 kishidan ko'p bo'lmagan o'rindiqli yengil avtomobil transportida tashish faoliyatini amalga oshirishga ruxsat berilishi ko'zda tutilgan. Farmonda Vazirlar Mahkamasiga 1 oy muddatda o'zini o'zi band qilgan shaxslar tomonidan yo'lovchilar tashishni tashkil etish tartibini tasdiqlash vazifasi yuklatilgan.